Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Savolda xulosa qilib aytsak, aytdilarki, jamoat bilan namoz o'qiganimizda ayrimlar oyoqlarini juda yirib o'tiradilar qiyomda turganda. Natijada ikki yonidagi kishilar oyoqlarini yopib o'tirishga majbur bo'lib, hattoki bir oyog'iga suyanib qoladilar debdi. Va sajdaga borganda ham tirsaklarini boshimizga tegirib o'tirishadi. Shunda to'g'rimi? Boshqalarga aziyat berib shunaqa namoz o'qish debdilar. Mana shunaqangi boshqalarga aziyat berilmasligi uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Al-qadamu bil-qadam wal-katifu bil-katif yastavi as-saf." Oyoq oyoqqa, yelka yelkaga tegib turishi bilan saf to'g'ri bo'ladi deganlar. Shu hadisga amal qilmagandan ikkalasi ham hozir xato qilgan odamlardi. Mana oyog'ini yirib yurgan odam namozda o'zicha o'ylaydiki, shu oyoq tegsa go'yoki saf to'liq bo'ladi. Unaqa emas. Va endi o'sha odamni yana o'z navbatida oyog'ini yirishga majbur qilayotgan narsa, ikki yonida turgan odamlar oyog'ini nihoyatda orasini qisqa qilib olganligi. Masalan, mana hozir Hanafi mazhabidamiz debdilar. Agar Hanafi mazhabi bo'yicha turayotgan bo'lsa-da, go'yoki ya'ni shu 4 barmoq miqdoricha oyoqni ochib turmoqchi u kishi. Bu narsa sunnatda kelmagan. Hanafi mazhabidagi ulamolarda o'zining so'zi xolos bu. Hadisda bir oyatda kelmagan bu narsa. Aksincha, yuqorida aytgan hadisimiz yelka yelkaga, oyoq oyoqqa tegib turish kerak degani taqozo qiladiki, bundan katta bo'lishi ham, ya'ni 4 barmoqdan enlik bo'lishi ham joiz. Chunki bir insonni bir insonga yelkasi tegib tursa yonida. U 4 barmoqlik oyog'ini qilib turganda oyoqlari bir-biriga tegmay qoladi odamlarni. Ana shu hadisga amal qilish kerak. Bu kishi ham shuning uchun oyoqlarini kichkina qilib olmasin. Toki yonidagi odam oyog'ini yirib, bu kishining oyog'iga tegirishga majbur bo'lmasin. O'zi inson agar ikki oyog'ini ikki yelkasi barobardek qilib ochsa, shundagina yelkalar yelkalarga, oyoqlar oyoqlarga tegib turadi. Agar undan kichkina qilib olsa, yelka tiyadi-yu, oyoq tegmaydi. Natijada o'sha yonidagi odam bunga qaratib oyog'ini cho'zadi. Yoki oyoqni yirib olsa, oyoqlar tegadi, yelkalar tegmay qoladi. Ana shu ikkalasi ham sunnatga xilof bo'ladi. Sunnatga qaytilsa, mana bu muammo yechiladi inshaalloh. Ikkinchi masala bu yerda, sajdaga borganda tirsaklarini boshimizga tegirib o'tiradi debdilar. Haqiqatan sajdada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikki qo'llarini ochib o'tirganlar. Ikki qo'llarini qorinlariga tegirib o'tirmaganlar, ya'ni. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam imom bo'lganlarda, ikki yonda hech kimga xalaqit qilmaydi, ya'ni. Jamoatda turganda esa hech imkonsizki har bir inson ikki qo'lini shu darajada ikki yoniga qaratib ochib o'tirib, jamoatdagi hamma inson uni qilib o'tirishligi mumkin emas. O'z navbatida shariatda qoida bor shuning uchun ham. Maslahatul amma muqaddamun ala maslahatil xossa deyiladi. Jamoatning foydasi bitta ikkita xos odamning foydasidan ustun turadi. Ya'ni bu odam munaqa qilib sunnatga amal qilaman deganidan butun jamoatning foydasini rioya qilish ustun turadi. Butun jamoatning foydasini rioya qilish uchun qo'lini kichikroq ochadi. Kimdir aytishi mumkin, bu gapga dalil qani deb. Aslida dalil keltirishga ham muhtoj emas bu qoida. Ozroq fiqhdan, shariatdan, maqosidi shariat ilmidan xabardor bo'lgan odam o'zicha bir ilmni da'vo qilgan odam bo'lsa, shu gapni o'zi tushunadi, shu dalilni qayerdaligini shuni o'zi biladi. Bu qoidaga aslida dalil shart emas, lekin shunga bir misollar keltiramiz. Maslahatul amma muqaddamun ala maslahatil xossa degan qoidaga. Ya'ni jamoat foydasi xos bir foydalardan ustun turadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, Oyisha onamizga, agar shu qurayshliklar qavming bir yaqinda kufrdan chiqqan bir johil odamlar bo'lmaganda edi, Ka'bani buzib tashardim deganlar. Ka'bani buzardimda Ibrohim alayhisalom qurgandek qilib qurardim deganlar. Chunki Quraysh Ka'bani kichkina qilib qurgan. Va uni eshigini yerga tegirib qurardim degani. Hozir ham qarasak, Ka'bani eshigi ya'ni yerdan yuqorida turadi. Shuni yerga tegirib qo'yardim deganlar. Demak, Rasululloh xohlayapti shuni, sunnatga muvofiq qilishdi mana. Lekin nimaga qilmaganlar shuni? Chunki shu qavming yaqinda islomga kirgan, tushunmaydi bu narsalarni deganlar. Ya'ni ko'tara olmaydi odamlar. Shuning uchun bunaqangi sunnat narsalarni qilinmayapti odamlar ko'tara olmagani uchun. Ana shu qoidaga, yuqoridagi qoidamizga, mana shu hadis dalil bo'ladi. Bitta dalil xolos bu, buni tiqilayotibdi bunaqa dalillar hamma joyda Qur'on sunnatda
bir fahim parasatı bol adam tavasa buladı. Bir dalil keltirib men bir dona. O'shani keltirdim. Mana demak shunga binoan inson ham bu sunnatni amal qilaman deb atrofidagilarga namozini qanaqa o'qiganligini bilmaydigan darajada xushusini buzib atrofidagilarga namozini unaqanga azor berishligi mumkin emas. Yana bir dalil shunga juma kunida masalan insonga sunnat bo'ladi imomga yaqin o'tirish. Ba'zi hadislarda kelganki insonlar qiyomatda saflari juma kunida imomga yaqinliklariga qarab belgilanadi deganlar. Kim qanchalik jumada imomga yaqin o'tirsa, shunchalik qiyomatda safi ham oldin bo'ladi deganlar. Lekin bir hadisda kelgan, bir inson kirib juma kuni Rasululloh xutba qilayotganlarida o'zi kechikib kelib, orqadan hammani turtib-turtib oldingi safga kela boshlagan. O'zicha yuqoridagi ajrni olmoqchi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Ijlis faqat azayt" o'tir qayerda joy bo'lsa, o'z hammaga aziyat berding deganlar. Mana hozir birinchi safga uni kelishidan qaytaryaptilar, sunnat bo'lsa ham. Nima uchun? Chunki shuncha odamga aziyat beribsan sen sunnat qilaman deb. Bu gap to'g'ri tushunish kerak. Men ya'ni farz ham qilmay qo'yaverish kerak ekan odamlarga aziyat bo'lsa demoqchi emasman sunnat masalalarida. Ha bu ikki qo'lni ochib o'tirish degan narsalar sunnat. Ammo qilaman deb inson jamoatga azob bermaslik kerak. Alloh a'lam.